assalomu alaykum ahli youtube ahli telegram yangi video roligimiz orqali Cosmo proyekt to'g'risida gaplashib o'tamiz va qo'shimcha ma'lumotlarni berib o'taman bu proyektimiz orqali avtomatik tarzda sarmoya kiritib daromad ishlab topamiz asosiy ta tarif bilan bor kuzatishimiz mumkin mana shu 3 ta tarif bilan bo'yicha daromad ishlab topamiz qancha miqdordagi foyda olishimiz bu biz kiritadigan summaga va tanlab o'tadigan tarif planimizga bog'liq kuzatishingiz mumkin asosiy 3 ta tarif planlari bor 50 foizlikni tashkil etadi bittasi keyingisi esa bu 25 va birinchisi esa bu 15 besh foizni tashkil etib boradi bu yerda esa kuzatishimiz mumkin birinchi ko'rsatib berilgani ishlagan o'sha foydasini biz har bir soat ichida daromadni chiqarib olishimiz mumkin qolganlarda bunga o'xshash imkoniyati yo'q agarda siz o'sha daromadni tezda chiqarib olish harakatda bo'ladigan bo'lsangiz albatta birinchi plan bo'yicha daromad kiritishingiz kerak bunda ham har soatda daromad foydasi yig'ilib boradi boshqalarida esa yigirma to'rt soat o'tgandan so'ngra barchasini bitta qilib chiqarib yuborishingiz mumkin birinchisida esa har soatda yig'ilgan daromadlarni chiqarib borishda davom etasiz keyingi ham shunaqa ellik foizlik va boshqa qismlarini tashkil etib bormoqda hisoblab ko'rsatib o'taman qancha daromad kirsak qancha miqdordagi daromad olishimizni demak birinchi tarif planiga to'rt ming rubl kiritadigan bo'lsak o'n besh foizni tashkil etadi ko'paytiramiz va bo'lamiz yuzga to'rt ming rubl kiritadigan bo'lsak olti yuz ishlab olar ekanmiz keyingi tarif bilani bor ikkinchisi bu yigirma besh foizni tashkil etadi kuzatishingiz mumkin keyingisida ming rubl foyda qilib ishlab olar ekanmiz agarda to'rt ming kiritadigan bo'lsak keyingi ellik foizlikga kiritadigan bo'lsak ikki ming foyda sifatida ishlab olish imkoniyatini beradi demak hayp proyektlar qatoriga kiradi hayp proyektlari to'g'risidagi ma'lumotni ham berib o'tganman juda judayam kerakli va qo'shimcha imkoniyatlarni ham yozib o'tganman agar o'qimagan bo'lsangiz telegram kanalimizda bor uzun post yozib qo'yilgan kirib o'qib tanshib chiqishingiz mumkin shu ko'rinishda amalga oshiriladi juda judayam oddiy albatta ro'yxatdan o'tib kashelyok manzillarini yozib daromad keltiruvchi отрядlarni ya'ni sotib olishimiz kerak mana shu ko'rsatilgan bo'limdan tanlab o'tamiz uchta tarif plani bor so'ngra sotib olganlarni mana shu bo'lim orqali kuzatamiz va daromadni chiqarib ko'rsatib ham o'tamiz demak вывод сredsт bo'limi orqali daromadlarni chiqarib olamiz daromad chiqarishdan oldin albatta moy кошели bo'limiga kirib koshelyok manzillarini yozib qo'yishingiz mumkin daromad chiqarganmiz natijalarni kuzatishingiz mumkin demak qaysi samyonga chiqarmoqchi bo'lsangiz shunsin tanlab o'tamiz payer koshelyok manzilimizga chiqaramiz daromad chiqarishga qo'shishimiz bilan avtomatik tarzda tezda hisobimizga kelib tushadi податьзаявк tugmasini tanlov oishimiz bilan daromad to'langanligi to'g'risidagi ma'lumotni berdi ya'ni instant rejimda to'lab beradi boshqa sistemalari ham bor kviga 100 rubldan boshlab chiqarib olishimiz mumkin eyerda esa 1 rubl bo'lgandan so'ng chiqarib olishimiz mumkin boshqa juda ham ko'plab kriptovalyutalar ham bor Visa, Mastercard xohlaganingizdan daromad kiritib foydalanishingiz mumkin ya'ni qaysi кашhlvoydan daromad kirsangiz, o'sha кашvoydan daromadingizni chiqarib olasiz kuzatishimiz mumkin ham pao'sha kvalyutalar bor foydalanishingiz mumkin daromad tushib kelganligini ham tekshirib ko'rsatib o'tamiz natijani kuzatishingiz mumkin qancha miqdorda daromad chiqarganmiz summasi va qaysi proyektdan tushib kelganligi to'g'risidagi ma'lumotni ham berib o'tmoqda shu ko'rinishda daromad ishlab topamiz barchangizga yuqori daromad tilab qolaman keyingi video roliklargacha omon bo'ling